Mamlakatimizda kechayotgan yangi islohotlar, o'zgarishlar to'lqini odamlar turmush tarzi, dunyo qarashini o'zgartirib, ularning hayotida yangi imkoniyatlar eshigini ochmoqda. Albatta, bunyodkorlik ishlari, shahar va qishloqlarimizning obod bo'lishi, odamlar hayotining farovonligi iqtisodiy imkoniyatlar bilan bevosita bog'liq. Shu bois ham so'nggi yillarda nafaqat shaharlarda, balki olis va chekka hududlarda ham iqtisodiyot sohasini rivojlantirish, yangi ishlab chiqarish korxonalarini tashkil etish orqali fuqarolarimizning doimiy bandligi ta'minlanmoqda. Hududlar ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlanib bormoqda. Muhimi, bu yo'nalishdagi izchil sa'y-harakatlar tufayli ishlab chiqarish, qurilish va xizmatlar sohalari ham birdek taraqqiy etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yil yakuni bilan Samarqand viloyatida yalpi hududiy mahsulot hajmining o'sish sur'ati 105.6%, sanoat mahsulotlari 107%, hududiy sanoat ham 107%, qishloq xo'jaligi 103.5%, qurilish ishlari esa 108.5%, jami xizmatlar 114.2% yetdi. Viloyatda ayni paytda 9351 ta sanoat korxonalari faoliyat ko'rsatib, ular tomonidan 2022 yilda 586.1 million dollarlik mahsulotlar eksporti amalga oshirildi. O'tgan yil 175 ta korxona ilk bor eksportga jalb qilinib, ular 41.5 million dollarlik mahsulot sotdi. 20 turdagi yangi mahsulot birinchi marta eksportga chiqarilib, eksport geografiyasi 9 ta davlatga kengayib, 53 ta davlatni tashkil qilmoqda. Bu borada esa to'qimachilik sanoatining ham ulushi ortib bormoqda. Darvoqa, to'qimachilik sanoati iqtisodiyotni jadal rivojlanishida muhim o'rin egallaydi. Zero, soha xorijiy investitsiyalarni jalb qilish, yangi korxonalarni tashkil etish, aholi bandligini ta'minlash mahsulot eksportida ham yetakchi tarmoqlar qatorida turadi. 2022 yilda birgina Samarqand viloyati to'qimachilik sanoatida 510.5 milliard so'mlik 38 ta loyihalar ishga tushirilib, 2000 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Samarqand viloyatida 1000 ga yaqin tikuv tirkatish korxonalari mavjud bo'lib, bunda 24 000 ga yaqin aholimiz ish bilan bandligi ta'minlangan. Yirik korxonalarimizda 1000 dan ziyod fuqarolarimiz faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ishlab chiqarilgan mahsulotlari brend darajasiga yetgan korxonalar ham bor. Samarqand Antep Glam, mana Samrafot tekstil korxonasining Parisa brendi bilan faoliyatini amalga oshiryapti. Butun eksport geografiyasi juda ham kengayib bormoqda bugungi kunda. AQSh, Yevropa davlatlari eksport sohasida gapiradigan bo'lsak, 2022 yilda 166 million dollarlik mahsulotlar eksport qilinib, iste'molchilarga yetkazib berildi. 2023 yilda 240 million dollarlik mahsulotlarni eksport qilish bo'yicha o'zimiz oldimizga reja qo'yib olganmiz Samarqand viloyatida. Bu ko'rsatkichlarni to'liq bajarish bo'yicha mana bu yangi loyihalar hisobidan, ishlab chiqib turgan korxonalar hisobidan biz amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Paxta tolasini qayta ishlash bo'yicha gapiradigan bo'lsak, 2022 yilda 50%ga yaqin paxta tolasini qayta ishlashga erishildi. Bu ko'rsatkichlarimiz 2016 yilda atigi 8.5% tashkil qilar edi. 2026 yilga borib 100% paxta tolasini qayta ishlash ko'zda tutilgan. Mamlakatimizda eksportni rivojlantirishga berilayotgan imtiyozlar natijasida Samarqand viloyatida ham ko'plab yangi korxonalar tashkil qilinib, ularni eksport salohiyati kundan kunga oshib, eksport jozibadorligi ham oshib bormoqda. Samarqand tumanidagi Samrafot tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyat ham viloyatdagi yirik tekstil quvvatlaridan biri sanaladi. Ichki va tashqi bozorda xaridorgir bo'lgan momiq mahsulotlari ishlab chiqaradigan korxonada 400 ga yaqin aholi doimiy ish bilan band. Mavjud sexlarga zamonaviy uskunalar o'rnatilgan bo'lib, mahalliy xom ashyodan kuniga 10 tonna tayyor mahsulot ishlab chiqarilmoqda. Ahamiyatlisi, mahsulotlarning 80% eksportga jo'natiladi. Korxonamizda tekstil mahsulotlari ishlab chiqariladi. Asosan Yevropa davlatlariga, Yaponiya davlatiga eksport qilinadi. Mahsulotimizda 80% eksportga chiqarilib, 20% mahalliy bozorga chiqariladi. Yoshlar daftariga, ayollar daftariga kiritilgan fuqarolarni ishga qabul qilishga harakat qilyapmiz, ularni ish bilan ta'minlash uchun. 2023-2024 yilda yangi loyihamiz ishga tushadi. Yangi loyihada bizlar uy tekstili deyiladi, parda, tul mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Qo'shimcha 500 ta yangi ish o'rni yaratishga harakat qilyapmiz. Men yoshlar daftarida turardim. Bu korxonani eshitib, ishga keldim. Sharoitlarini o'rganib, bir yil davomida ishlayapman.
Darvoqa, korxonada ishlab chiqarish hajmini oshirish, mahsulotlar turini kengaytirish hamda yangi ish o'rinlari yaratish maqsadida qiymati 56 milliard so'm bo'lgan yangi loyihaga qo'l urilgan. 2022-yilda mazkur loyihaning birinchi bosqichi ishga tushirildi. Ikkinchi bosqichi esa joriy yilda ishga tushirilishi mo'ljallangan. Ahamiyatlisi, yangi quvvatlarni ishga tushishi bilan yangi ish o'rinlari yaratilib, ayollar yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolar bandligi ta'minlanmoqda. Sharoitlari yaxshi, o'zim tikuvchi bo'lib ishlayman. Avtobus berilgan bizlarga, atrofimizdagilar bilan birgalashib kelamiz, salfetka tikamiz, keyin katta pokrivallar tikamiz. Mashinkalari zamonaviy, qiyin emas unchalik, tez o'rgansa bo'ladi. Ayol kishi qachon baxtli bo'ladi? Ayol kishi aniq bir ish bilan ta'minlansa, oilamdan, ro'zg'orimdan ko'nglim to'q. Zamonaviy fabrikalar, tsexlar ochilgan, yoshlar ishlar bilan ta'minlanyapti. 2022-yilda qo'shimcha uskunalar olib keldi. Ularga yarasha 100 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Yaxshi mahsulotga talab juda katta bo'lyapti. Shuni hisobiga bizlar ishlab chiqarish hajmini oshirishga harakat qilyapmiz. Stanoklarimiz asosan Yevropa davlatlarida ishlab chiqarilgan sifatli mahsulot chiqarishga mo'ljallangan uskunalar hisoblanadi. Davlatimiz rahbari tomonidan mana keyingi yillarda yengilliklar, imtiyozlar berilishi hisobiga bizlar korxonani kengaytirishga, yangi ishlab chiqarish quvvatlarini kiritishga, yangi ish o'rinlarini yaratishga harakat qilyapmiz. Jomboy tumanidagi bo'sh turgan maydon o'rnida qad rostlagan mana bu tekstil korxonasi yaqin kunlarda ishga tushiriladi. Loyiha qiymati 350 milliard so'm bo'lgan korxonada paxta xomashyosidan ip kalava ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. Ayni paytda xorijlik mutaxassislar tomonidan korxona sexlariga zamonaviy dastgohlar o'rnatilib, so'nggi montaj ishlari yakunlanmoqda. Albatta, qishloq hududida ish boshlaydigan korxonaning ishga tushishi bilan 300 nafardan ortiq xotin-qizlar doimiy ish o'rniga ega bo'lishadi. Bu korxonani jami loyiha qiymati 350 milliard so'mni tashkil qiladi. Bu korxonani quvvatini keladigan bo'lsak, kunlik 33 tonna paxta mahsulotini ipkalava mahsulotiga aylantirib berish quvvatiga ega. Samarqand viloyatida to'qimachilik sanoatini rivojlantirish borasida yangi 2023-yilda ham istiqbolli loyihalar ishlab chiqilgan. Unga ko'ra 3451 nafar ish o'rniga ega bo'lgan 1 trillion 402.3 milliard so'mlik 48 ta loyihalarning manzilli ro'yxati shakllantirilgan. Mazkur loyihalarning ishga tushishi hisobidan esa 2023-yilda viloyatda 240 million dollarlik to'qimachilik trikotaj mahsulotlarini eksporti amalga oshirilishi mo'ljallanmoqda. 2022-yilda Samarqand viloyatidan 6 ta korxona o'zining 45 ta mahsuloti bilan mana shu Yevropa mamlakatlari, mana shu xalqaro brendlarga tekstil mahsulotlarini ta'minlab berishdi. Bularning ichida Dhaka tekst korxonasi, atrofdagi kichik korxonalar o'zlarining 9 turdagi mahsulotlari bilan Zarafshon tekstil korxonasi 30 ta mahsuloti bilan Samrafo tekstil korxonasi Samarqand apparel kompaniyasi mahsuloti bilan xalqaro bozorlarga chiqishni boshlashdi. Albatta bu boshlang'ich etap 2023-yilda bu mahsulotlar ham soni ham assortimenti juda kengayadi. Bizning dastlabki o'rganishlarimizga qaraganda korxonalarimizning soni bugungacha muzokaralarni muvaffaqiyatli yakunlangan 18 ta tekstil korxonamiz o'zlarining tayyor mahsulotlari bilan xalqaro brendlarga va retailerlarga mahsulotlarni ta'minlab berishadi. Ularning ichida tayyor mahsulotlarning ulushi juda katta. Mana faqat Samarqand apparel korxonasini olsak, u Germaniyaga mahsulotni sinov uchun yuborgan bo'lsa, unga yana 5 ta mahsulot qo'yilib, jami 6 ta mahsulotni katta hajmda jo'natadi. Bu esa bizning korxonalarimiz uchun yangi ish o'rinlari va qo'shilgan qiymat mahalliy byudjetga tushumlar. Bu xalqaro brendlarning sifatga talabi juda katta. Shuning uchun sifatli mahsulot har qanday bozorda o'z o'rnini topadi. 2023-yil mobaynida biz yangi bozorlarni o'zlashtirib, mahsulotlarni assortimentni kengaytirib, ishlayotgan korxonalarimizda yaratilgan quvvatlarni to'liq ishlatish, eksportbop mahsulotlarni ko'paytirishga erishish niyatidamiz.
Mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichida amalga oshirilayotgan bu kabi islohotlar avvalo inson qadr-qimmatini ulug'lash, aholi yashash sharoitlarini yaxshilash, doimiy daromad manbayiga ega bo'lishini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Bunday xayrli sa'y-harakatlar natijasida yurtdoshlarimizning tafakkuri, dunyoqarashi o'zgarib, yashashga, ertangi kun istiqboliga bo'lgan ishonch ortmoqda. Joylarda tashkil qilinayotgan yirik ishlab chiqarish quvvatlari iqtisodiyotimiz barqarorligini ta'minlash bilan birga xalqimiz farovonligini oshishiga ham mustahkam asos bo'lmoqda.